Беке! Негатившылар, сіздерді қуа едім, yaxshi қумай ақ қояйын, бәріңізді жақсы көремін. Сонда да той болсын. iPhone 17 алдым, hammaga бұйырсын, hamma бала шағасына әперсін, өздері алсын. Құдайға шүкір, бәрі қара минет арқасынан. Алла тағалам берсе, ешкім қайтара алмайды. Негативші, сіздерді жақсы көреміз. Үйіңде той болсын деп той палау һәмме зат ала береді, бере береді, қызметтен шаршамайды. Һәммеңіздің үйінде той болсын деп той палау 17 алды. Енді 47 де аламан, құдай қаласа. Исмаилай, анау, мынау, дігдік, дігдік ат жауды, Москвадан қыз әкелді деп қосық айтып жібере береміз. Һәммеңіздің үйінде той болсын. Міне мәнзіліміз Дихан Дарбаза, бұрынғы 9 столовой. Мына Тәшаптың бойында көпірден келе бересіз. Һәммесі тайын, зор бәрі. Һәммеңіздің үйінде той болсын, сіздерді жақсы көреміз той палау. Мінекей, лайфхак қайнап тұрады, майда болмайды. Дизбеңіз келсе, мінекей, қайттан мінекей, қан, шорпа дей береді, шорпа мына пішіріп аламан, кейін қуырмалаймын подливамен. Мына палауды қара, міне, міне, май жоқ дей бересің, міне. Міне майсыз қылып саламан, мінекей. Майлы, мінекей. Гәшірлі десең, мінекей, гәшірлі мына қара. Уахай, уахай! Хашымыз екі қазан бірге қайнайды, 60 қыла көшімен қайнай берді. Һәммәңіз yaxshi көреміз той палау. Үйіңде той болсын халқымның.